yaxshilab tushunish kerak man mohiyatimni tushunib osonroq yozaman <laughs> odatda qanday mohiyatim misol uchun bu yerda nima deyapti bu yerda aytilayotgan mazmunni o'zbekchaga chiroyli qilib tarjima qilish izohlab bera olsangiz bemalol yoza olasiz man odatda xuddi shunday qilaman ya'ni mana bu narsalarni berilayotgan grafikni ko'zingizga murakkabdek tuyulishi mumkin lekin siz mana bu yerdagi mazmunni qarasangiz ikki ming o'n ikkinchi yildan ikki ming yigirma ikkinchi yilda mana bu demak lejo turdagi moyani dam olish uchun mo'ljallangan mashinalar to'rt yarim barovar o'syapti va mana bu umumiy umumiy turdagi mashinalarimiz esa bir yarim barovar o'syapti ekan mana shuni og'izda ya'ni bir bor gapirib ko'rsangiz <laughs> aytib ko'rsangiz oson yozasiz sinab ko'ring anchagina yordam beradi demak bu yerda inju shahrida iqtisodiyota tadqiqot markazida inju shahrini mashinalar sotuv miqdori sotuvan miqdor degani miqdori o'zgarishi haqida nima o'tkazilibdi so'rovnoma tekshiruv o'tkazishibdi o'tkazishgan tekshiruv natijalarini grafiklarga sohlab yozib qo'yishibdi demak inju shahri mashinalar sotuv miqdori ni ko'rsatgan birinchi grafik qancha sotildi ekan ikki ming o'n ikkinchi yilda yigirma yetti mingta yigirma yetti mingta sotilgan ekan t degan mashinalarga nisbatan ta texnikalarga nisbatan sanoqlarda ta ishlatiladi yigirma yetti mingta mashina sotilgan ekan a endi ikki ming yigirma ikkinchi yilga kelib bu sakson mingtaga yetibdi ya'ni orada necha barobar taxminan uch barobar o'sibdi endi bu yerda umumiy gapirdi umumiy yigirma yetti mingta mashina sotilgan ekan sakson mingtaga o'sibdi a endi mana bu yerda esa turlarga bo'lib tushuntiryapti ya'ni nima degani mashinalar turlar bo'yicha xyongpiolo uh, degani mana bu qaysi turi hm? turlar bo'yicha sotuv reytingi sotuv miqdori deapi ya'ni uh, dam olish uchun mo'ljallangan mashinalar degan lejo yongcha degan dam olish uchun mo'ljallangan mashinalar uh, taxminan to'rt yarim barovarga o'sibdi va umumiy turdagi mashinalar esa taxminan bir yarim baravar o'syapti bu yerda ko'radigan bo'lsak umumlashtirib yozsak bo'larekan ikkovi ham o'syapti to'g'rimi dam olish uchun mo'ljallangan mashinalar to'rt yarim barovar taxminanga o'sdi vergul qilib ikkovini qo'shib yozib ol chunki bittasi o'lsa bittasi kamaymayapti bu yerda ikkovi o'syapti ekan va keyingisini ko'radigan bo'lsak voni kelyapti vonin mana bunday ko'tarilish ya'ni o'sish yani, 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 a mana bunday o'sishilarni sababi nima bo'ldiekin deb tadqiq qilishgan va buni sababi sifatida quyidagilar bor ekan demak yavi valdo ya'ni tashqi faoliyat degan to'g'rimi osmon ostida o'tkaziladigan tashqi faoliyati degan ma'noni ifodalab keladi endi misol uchun deb yozib qo'yapti kemping ya'ni kemping kabi mana shundan zavqlanadigan maroqlanadigan odamlar ko'payibdida va bundan keyin kelib chiqqan narsa dam olish uchun mo'ljallangan mashinalar talabi o'sib ketibdi va undan keyin ikkinchi sabab bo'libdiki turlicha narxdagi dam olish uchun mo'ljallangan mashinalar ishlab degan namoyon bo'lmoq taqdim etilmoq yangi modellar chiqmoq degan ma'noni ifodalab keladi ya'ni mana shu dam olish uchun mo'ljallangan mashinalar chiqibdida va chiqishlari chiqishi ko'payganligi ortidan keyin buni ortidan xaridorlar qatlami ko'payib ketdi kengayyipti avvallari misol uchun aytaylik yigirma yetti mingta xaridor bo'lsa bularni qatlami sakson mingtaga ko'paydi hmm? demak endida umuman olganda mana shu xaridorlar qatlami anchagina o'sganligini ko'rsatyapti hop ketdik endi birgalikda yozib ko'ramiz ko'ramiza mm -hmm. hop bu yerda sal kichikroq qilib varianti tayyorlab olganmiz sababi ostaga yozish uchun yaxshilab e'tibor berib tursangiz anchagina -an o'zingizga ham foyda bo'ladi demak ham gapirib ham yozish sal murakkabroq shuning uchun inloviy bir ikki xato bo'lsa ko'z yumamiz demak bitta bog'cha tashlaymiza bu abzas degan ho'p hmm? ya'ni joyn nomidan yozishni boshladik injushi ya'ni inju shahri yongche iqtisodiyoti yon che so, yonguso uh, yong eso mana shu yerda degan ma'noda shu yerda uh, eso uh -huh. mana shu yerda nima haqida injushi mana bu yoqda yozamiz injushi chadoncha mashina degan to'g'rimi chadongcha chadongcha panmeriyan sotuv miqdori panmeryani panmeriyan pyonaea pyonxva e ehe ya'ni mana shu haqidagi mana shu haqida degan ma'noda ho'p cho'lsa ham yani o'tkazilgan tekshiruv Ut, o'tkazilgan so'rovnoma natijasini qarasak cho'lsa ham kyolgvaril kyolgvaril salpiyo ya'ni qarab chiqsak ko'rib uh, chiqsak degan ma'noda salbiyo <gob> hop endi birinchi grafikni no, yozamiz mana shu ikki uh, ming o'n ikkinchi yilda ihon yi shbinon ikki ming o'n ikkinchi yilda qancha bo'lgan ekan iman chil chilchon te bo'lgan ekan te yotim ya'ni mana shucha bo'lgan degan ma'noda mano, yigirma yetti mingta uh, bo'lgan nima bu injushi chadon panme rani ya'ni mana shularni sotuv miqdori yigirma yetti mingta bo'lgan uh, inju shahri mashinalar sotuv miqdori uh, nima no bo'lyapti yak Zambi. ya'ni taxminan uch baravar o'syapti to'g'rimi chingahiso o'zbek tilida ham xuddi shunday deymiz taxminan uch baravar o'sib shuncha bo'ldi degan ma'noda chinga yiso chinga hiso taxminan uch baravar o'sib qancha bo'ldi ichon eshib i ikki ming yigirma ikkinchi yilda palman e e todal ya'ni yetta degan ma'noda to'g'rimi todai ham xan... go, um, gosro natanatta shunday bo'lib chiqdi degan ma'noda keladi gosro natanatta natanatta nata. mm -hmm. endi qarang biz hozir ko'rgan bo'lsangiz birinchi grafikda hech qanday ma'lumotlarni tushirib qoldirmasdan yozib oldika hop a o'chib qoldi endi qarang inju shahri iqtisodiyot tadqiqot ya'ni iqtisodiyotlarni boshqaradigan tadqiqot markazida inju shahri mashinalar sotuv miqdori o'zgarishi haqida o'tkazilgan so'rovnini yaxshilab qarasak demoqchi sa yaxshilab qarash ma'nosida shuni qaraydigan bo'lsak ikki ming o'n ikkinchi yilda yigirma yetti mingta bo'lgan inju shahri mashinalar mashina sotuv miqdori taxminan <imitation> uch baravar o'sib ikki ming <imitation> yigirma ikkinchi yilda sakson mingtaga yetdi deyapmiz shu bilan birinchi grafikdagi birorta ma'lumotni tushirib qoldirmasdan hammasini yozib oldik ho'p endi ikkinchi grafikini yozamiz ikkinchi grafini kattaroq yozganimga sig'mas ekan shuning uchun o'chirishga majburman tushunarli bo'lsa bikkita reaksiya qoldiramiz eshityapmiz işte Aha, balki sizni staylingizga mos emasdir man odatda xuddi shunday stilda yozaman ya'ni aytmoqchi bo'lganim sigini yozish har xil qoliplari bor hamma ham har xil yozadi shuning uchun e'tibor berib ha shunday yozsa ham bo'lar bo'larekanda deb tursangiz bu boshqacharoq bo'lib qoladigan bo'lsa qayerda ho'p endi qarang ikkinchi grafikga o'tamiz ikkinchi grafikka o'tayotgan vaqtimizda biz nima qilishimiz kerak bog'lovchi qo'yib berishimiz kerak to'g'rimi ya'ni bu uh, umumiy gapirdida birinchisi endi batafsil gapiryapti to'g'rimi xuddi shunaqa vaziyat odatda tiki de ayniqsa degan bog'lovchimiz juda yam mos keladi hop ayniqsa endi uh, bu yerda nomidan boshlab yozamizda va birinchi marta panmeriyanga iga gramatganmizmi ikkinchi grafikga yozilayotgan innin inn graat qo'yhishimiz kerak ya'ni innin inn aytganmiz vazifasi ham shu avvalda keltirilgan otni ikkinchi marta ta'kidlab gapirayotgan vaqtimizda foydalanamiz ketdik deakdiki ayniqsa chadoncha mashina degani chadoncha yun hyon degani tur degan degani shunaqa bo'yicha degan shunga qarab deyapti shunga qarab e, sotuv miqdori degan ma'noda yasalgan so'z -e pae aa sotuv miqdori deymiza endi qaraymiz ko'radigan bo'lsak ikki ming o'n ikki ikki ming yigirma ikki avvalgi grafikda yozdik ikki ming o'n ikkinchi yilda shuncha bo'ldi kki ming yigirma ikkida mana shunga yetdi deb va mana shunday vaziyatda agar ikki ming o'n ikkinchi yildan shu oraliqqacha mana shunday bo'ldi desak sevgimiz sig'may qoladida shuning e, uchun odatda o'xshash vaqt davomida kelgan um, de, kian deb e, yozsangiz bo'laveradi avvalda agar e, ta'kidlab o'tgan bo'lsangiz o'xshash vaqt davomida um, qaysi vaqt avvalda aytgan yilimda degan de, man de, bu gap ketadi avvalda yozib qo'ydingiz ikki ming o'n ikki ikki ming yigirma ikkida qattim kiygan ya'ni o'xshash vaqt davomida um, degani de, endi birinchisini ko'radigan de bo'lsak mana bu ko'k rangdagi lijo yong chay ekan demak le jo yong qancha ekan to'rt yarim baravar o'syapti ekan yozamiz birinchisidan boshlab lejo jo dam olish uchun mo'ljallashtirilgan mo'ljallangan mashina degani cha e yon bularning holatida de degan ma'noda de. mana shularni holati qancha bo'ldi mana bularni holati qancha bo'ldi degan ma'noda yozamiz hozir keyin u yak taxminan qancha sachon o demak to'rt butun o'ndan besh baravariga o'sibdi peyro deb yozamiza qaraymiz ikkinchi grafikan ikkinchi qaraydigan bo'lsak ustunimiz ham nima no, bo'lyapti ko'payyapti ekan shuning uchun mana bu vaziyatda biz alohida alohida bu o'sdiyu bu ham o'sdi degandan ko'ra bitta qilib vergul bilan ajratib yozsak <laughs> yaxshi taxminan to'rt <laughs> yarim baravariga bu lejo turidagilar <laughs> to'rt <laughs> yarim <laughs> barovarga endi osti mana bu buan hop iban ya'ni umumiy mashinalar degan ma'noda ilban xiyon bular endi chae kyo bularning holati mana bunday bo'ldi degan ma'nodada umumiy mashinalarning holati qancha bo'lyapti yak il ya'ni taxminan bir yarim barobar nima bo'lyapti bu yerda o'syapti peru sangsin hetta desak bo'ladi sangsin hetta bir yarim baravarga o'sdi degan ma'noda de yozyapmiz endi vaziyatdan kelib chiqib tabanjiga yozga vaqtingizni biroz kengaytirib va biroz misol uchun aytaylik voninni agar sig'dira olaman desangiz birinchi ikkinchi grafikni bitta afsosga endi voninni esa alohida afsosga yozishimiz mumkin vaziyatga qarab joyingizni boshqarib ketib yozaverasiz Xo'p, endi mana shu yergacha biz nimani yozdik ikkinchi grafikni ham yozib oldik. Xo'p. ikkinchi grafikimiz uzasidan umumiy holatda o'ta tushunmagan narsangiz bo'lsa qo'l ko'tarish belgisini bosim chunki o'chirishim kerak sog'dirishimiz uchun shunda kattaroq chiroyli qilib yozamiz mana shu. qolarmi mm h -hmm. ho'p demak uh, videoni qayta tashlab beramiz uh, qayta ko'rib tushunmay qolgan yeringiz bo'lsa o'tkazib yuborgan qismingiz bo'lsa albatta ko'rib olaverasiz ho'p endi uchinchi uh, vaninni yozib ko'ramiz mana bu so, yuqoridagini yerdataakkl qilmai o'chiramiz ho'p demak uchinchisi vonin voninni yozamiz voningni ko'radigan bo'lsak ikkita sabab bor ekan bu yerda bittasi bu bittasi bu deyapti umumiy holatda agar joyingiz ko'proq bo'ladigan bo'lsa iroham ya'ni bunday o'zgarishning omili deb piyon va e vonini bunday o'zgarishning omili degan ma'noda bunday o'zgarishning omili bir nechasi bor degan ma'noda yoroq <laughs> kajga bitta yoki tanada desangiz ham bo'ladi yoroq kajiga bir necha turi bor <laughs> bir nechtasi bor <laughs> degan ma'noda bitta endi yozamiz nuqta qo'yib birinchi sababni yuqoridagi qatordagisini ikkinchi sabab deb ikkinchi qatordani yozishimiz kerak to'g'rimi endi yoroq ajitta deb bitta bog'lovch qo'yishimiz kerak monjo avvalambor birinchidan dastlab degan ma'noda keladi avvalambor hop endi qarang kemping so'zi qavs ichida turibdi biz shundaylikcha ko'chirib olamizmi shundaylikcha yozamizmi yo'q bu yerda ma'nosini qarangda a ya'ni tashqi faoliyatlar mana shular kabi deyaptida hop endi kemingi joyni topishimiz kerak to'g'rimi kemping o'zidan o'zi qavs uchiga misol uchun yo tashlab ketolmayiz yoki qavsia olib o'tib yozolmaymiz endi misol uchun kemping uh, kemping bilanmi misol uchun tabiat qo'yniga sayohat deyishimiz mumkin hop xuddi shu kemping kabi tashqi faoliyatlardaa de? demak misolimiz namunani endi uh, avvaliga o'tib shu kabi mana bu tashqi faoliyatlar deyishimiz mumkin qanday qan misol uchun kemping kemping uh, uh, kabi degan ma'noda tin degan so'zimizdan foydalanamiz to'g'rimi hop kemping in shu kabi degan ma'noda yave yave valdo tashqi faoliyat degani vado kemping kabi kemping va shu kabi degan ma'noda ketadi shunda shu kabi tashqi faoliyatlardan ya'ni zavqlanadigan odam degan ma'noda saramdiri saramdiri ya'ni Nime, ki, kargen, yi, yi, mana shunday odamlar nima bo'lyapti yuqoriga qaragan strelkamiz ko'payyapti demak ko'paydi degan ma'noda so'z uzishimiz kerak manachida manachia degan so'zni yozamiz endi yonga qaragan strelka bor ekan mana shuni ortidan bu ham kelib chiqdi degan ma'noda Uh, mana chyo so yoki mana chimyon so desangiz ham bo'la beradi uh, uh, ko'payganligi sababli degan ma'noda yozsak ham bo'ladi mana chiyo so ko'payganligi uh, sababli lecho mm. lejo xyon ya'ni mana bu dam olish uchun mo'ljallangan mashinalarning cha e suyo ya'ni bularning talabi mashinalarning talabi suoga nima bo'lyapti ko'payyapti ekan hn yoki nuronaki temunida deb yozaverasiz nurona nuroki temunida deb yozsak ham bo'lard joyiga qarab yozaverasiz har qanday so'zlarni nrokki temunida temunida endi birinchi sababni yozib o'ldik endi keyingi sababimizni yozishimiz kerak to'g'rimi birinchi sabab shu ikkinchi ikkinchia tamroq munjo asosidan foydalansangiz ikkinchi bog'lovchimiz taro bo'lishi mumkin keyingidan degan ma'noda keyingisi taro hop keyingidan turlicha narxdagi mana bu dam olish uchun mo'ljallangan ko'payib ketibdi demak tang tang ham ham hop turlicha narxdagi kak yok kak yoq te narxdagi degan ma'noda lejo lejo yon cha chulshiga mana shular ya'ni ko'payganli shu chulshi namoyon bo'lib chiqishi yangi yangi modellar chiqadi xuddi shu chulshi degan chiqish degan ma'noni ifodalaydi ulsh nima bo'lyapti ko'payyapti ho'p ko'payyapti sangsing degan so'zdan foydalansak bo'ladi sangsing hayon ya'ni ko'paygancha endi xarid qiluvchilar qatlami ekan bu ham or ya'ni xarid qiluvchilar qatlami kengayibdi nola nol keng yasalgan yasilyapti yani, bu yerda ya'ni kengaygani ham, ham. noch ya'ni kengayishi ham ko'payib borish ham sabablar orasida bittadir deyishimiz mumkin bunin chun ya'ni bularni orasida bitta de sababdir degan ma'noda keladi hop endi umumlashtiradigan bo'lsak vonin qismida xohlasangiz agarda mana shunday yozayotgan vaqtingizda birinchi ikkinchisini bitta abzasga voninni alohida qilib yozsangiz bo'ladi joyingiz agar sig'may qoladigan bo'lsa yaxshisi bitta abzasga hammasini yozsangiz ham bo'ladi bunday o'zgarishning omili bir nechtasi işte bor avvalambor kemping kabi tashqi faoliyatlarni qarang mana shu misol deyapti shuni qo'shib yozing kemping kabi tashqi faoliyatdan zaqlangan odamlar ko'payganligi sababli lejo ya'ni leja degan inglizcha so'zini karicha varianti bu demak dam olish uchun hordiq chiqarish uchun mo'ljallangan mashinalarning talabi ham ko'paydi ko'payganligi tufaylidir birinchisi va ta keyingidan keyingisi degani turlicha narxdagi dam olish uchun mo'ljallangan mashinalar chiqishi ko'paygancha xarid qiluvchilarning qatlami kengayishi ham va ko'payishi ham ortib borishi <laughs> ham degan ma'nodo umumiy ma'noda ularni orasida ya'ni sabablar <laughs> orasida <laughs> bittadir degan ma'noda kelyapti bu yerda ho'p umumiy holatda mana shunday qilib yozsak bo'lardi yuqorida aytganim kabi siz boshqacharoq qolipda yozishingiz mumkin umumiy holatda matnni mazmunini chiqarib bera olsangiz bo'ladi hattosiz har xil segi qoliplaridan foydalanib yozsa bo'ladi ho'p ellik uch segimz yuzasidan umumiy savollar bormi hammasi tushunarli bo'ladigan bo'lsa bitta raksiya qoldiramiz ho'p shunda eshitayotganingizni i̇şte, tushunayotganingizni his qila olaman bitta reksiya qoldiramiz yoki o'ta tushunmagan yeringiz bo'ladigan bo'lsa savol beramiz yaxshi <laughs> demak umumiy holatda bugun o'tgan imtihonda tushgan ellik bir ellik ikki ellik uchinchi segilarni birgalikda ko'rib chiqdik mabodo keyinchalik ham savol yuzga keladigan bo'lsa mana shu postlarni ho'p ostiga yozib qoldirsangiz bo'ladi ho'p nasib qiladigan bo'lsa eis ham keyingida ko'rib chiqamiz kelasi darslarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar